Yaxshi bo'lsa ham, mana qarang, pensiyaga chiqayotibdi telefoningiz. Pensiyaga chiqmagan. Ha deb, Ekraningiz yo, o'zingizga уход qilib qilib, nega telefonga qaramagansiz? Qaraganman, просто buni plonkasini yechsa, ekrani sinmagan. Almashtirib qo'ysangiz Chiqadi. bo'ladi-yu. Nechi pul bo'ladi yana? 700 bo'ladimi? Yo'q, ko'tarmaydi 700. Вообще arzon aytyapsiz u. Ha. Qarang, o'zim лучше boshqacha Hop, sotaman. Bitta to'xtab telefon turing. deb hozir. Gaplashamiz hozir. Urushib ketmoqchimisiz? 700 aytyapsiz, 700 вообще kamda. 700 ga hozir Hop. nechi beradi? 12 beradi. Nima, urushmoqchimisiz shu narsaga? Man urushmaylik deyapman shu narxga hozir. Hop, nechi pul qilib berasiz urushmaslik uchun? 1000 bo'ladi. 1000? 750 beraman. Ha, yo'q, 50 dollar ko'tardingiz. Ko'tarmaydi. 50 pul emasmi? Pul, lekin 750 emas-da, 15 Pro Max. Ёмкость i ham pastga tushyotibdi-yu. Tushmagan ёмкость i, normal. Nechi? Ёмкость i. 89 ko'rdim. 89. Ha. 9, 9. Mayli, 9 qilib beraman sizga. 900? Да. Manga qarang, 770 beraman, manga o'tdi telefon. 770 bo'lmaydi. Manga qarang, sal Mayli. Shubhali, shubhali ko'rinyapsiz-da. O'g'irlab kelmayapsizmi? O'g'irlaydigan qizga o'xshayman. Ya, sal shubhalisiz, ya, Voy, qizlar o'g'irlayapti-da. Rahmat, yo'q, o'ldir. O'ldir, nima deyapman? Bir hayajonlanasan. Nechi pul qilib berasiz? 900 deyapman. Yo, manga qarang, 800 beraman. 770. Hop, 800 beraman, o'tdi telefon menga. Siz ham, mani qo'llarim muzlab qoldi, mana ham. Tururdim. Yarim soatdan beri turibmiz siz bilan. Bo'ladimi? 8. 800. Agar o'g'irlamagan bo'lsangiz, O'g'irlamaganman, o'zim pulimga halol mehnat bilan topganman. Peshona ter bilan. Peshona ter bilan topganman. Voy. Hech kim olib bermagan o'zimga. Bo'ladimi, 17 sani o'zim uring? olaman. Nima telefon? 17 olasizmi o'zi? 17 Pro Max olaman. Man qilib beraman sizga. Bo'ladimi? Оранжевый. Gap yo'q. Bo'ldi. Sanavering. 1, Bo'ladi. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Mana eski чехол yechib bering. Чехол olib qoling. Orqasida липучка si bor-da. Bo'ldi. Sanab olsangiz. Сейчас. Xudo xohlasa, kimga shunaqa ishonchli xizmatlar kerak bo'lsa, o'zimiz borib olib ketamiz. Bizga aloqaga chiqsanglar bo'ladi. To'g'ri. To'g'rimi? Ochib berasizmi? Ochmayman, birinchi rasmlar o'tkazib oling. Voy, Ha, bitta ko'ring rasmni. Yo'q, Nima ko'rmaysiz. скрытый narsalar bormi? Ko'rmaysiz. Telefon maylimi, o'tkazib olsam rasmlarimni. Hop, o'tkazing shu yerdan. Ko'ramanmi? Xohlasangiz chetroqda o'tkazing. Yo'q, yo'q. O'tkazib sizga beraman. Ha.